Tog'am o'zlari. Ishlari pokiza ekan. Didlik, shod ish qilishar ekan. Rahmat. Salomat bo'lsin. Bola chaqasini orzu havasini ko'rsin. Ota-onalaringga rahmat. Iloyim. Ish shunaqa ko'ngil dedi bo'lsa, zakazlarni ko'payadi. Ha shu xudo xohlasa. Rahmat tog'a. Assalomu alaykum. Qadrdonlar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Xudo xohlasa yangi ishlarimiz o'z joylariga o'rnadi. Bu yerda manzili Farg'ona viloyati Yozyovon tumani Qorasoqol MFda bo'ldi. Xo'p, bu yerga bitta ikki qanotli eshik, bitta podval eshik, rom, forschalar qo'yib berganmiz. Xo'p, razmerlar bilan tanishtirsam, bu eniga 1.17 bo'lgan, balandligi 2.45 bo'lgan. Xuddi shu holatda bitta eshik qo'ydik, shatlankalar bilan, xudo xohlasa ajoyib holatda bo'lib ishlarimiz yakunlandi. Xo'p, 18 mm shatlanka to'qib berganmiz. O'rtalari toshgulli shatlankalar bilan, taglari lola gulli kichkina shatlankalar bilan bo'ldi. Termor ruchkalari aynalar 2 qavat bo'lgan, bitta yo'q, bitta oq. Ishlari yaxshi ekan. Ko'rdik, qildik. Ishlarga gap yo'q. Tog'am o'zlari. Ishlari pokiza ekan. Didlik, shod ish qilishar ekan. Rahmat. Salomat bo'lsin. Bola chaqasini orzu havasini ko'rsin. Ota-onalaringga rahmat. Iloyim. Ish shunaqa ko'ngil dedi bo'lsa, zakazlarni ko'payadi. Ha shu xudo xohlasa. Rahmat tog'a. Hop, mana o'zlariga topshirib, hamma ishlarimizni yakunlayapmiz. Hop, ichkaridan ham bir qator ko'rsatib o'taman. Hop, mana girovkalari ham yengil holatda, doimgidek bir qo'lda bu tomonlari ham zich yopishgan. Shatlanka liniyalariga ham alohida bahor beryapsizlar. Teng holatda bo'lgan. Hop, shu holatda bo'ldi. 4 tadan petlilarni ilib berganmiz. Klientimiz o'zlarining talabiga ko'ra. Biz 3 tadan bo'ladi, bilasizlar, bunga 4 tadan qilib berganmiz. Shtob aynan katta ertadan keyin osilib ketmasligi uchun. Bu tomonda esa hop, ochilishlari 60 lik spanlitlari bilan bo'lgan. Hop, komfortli ruchkalari. Bu tomonda esa qaychi mexanizmlari bilan bitta forscha, bitta ochilish qilib berganmiz. Hamma petlilari doimiylik. Hop, Akfa'ning o'zining mahsulotlari. Rezinkalari hamma yo'q. Stiklar paket bo'lgan, bular ham ichida dorilari, germetikalar hamma yo'q, full holatda. Hop, oq ayna bo'lgan, bu tomoni sababi yorug'roq bo'lishligi uchun bag'ini oq ayna qilib berdik. Hop, bitta forschamiz 96 ga, balandligi 50 sm bitta forscha bo'lgan. Bular ham qaychi mexanizmda, penalar, atido ochilishlari bor. Xo'p, pastki qismimizda podvalimiz bor. O'sha podvalda eshik forschalarni qo'yib berganmiz. Buni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, shatlankalar dirallamaslik uchun shunaqa lepochkalarni qo'yib berganmiz. Shtob eshik ochilib yopilganda detonasiya ovoz chiqmasligi uchun. Hozir pastini ko'rsatib o'taman. Xo'p, podval eshigimiz razmerlari 70 ga, balandligi 1.50 bo'lgan. Xo'p, bunlarda ham termor ruchkalari bor. Akfa original holatda hammasi. Qalampir bir qavat oq oynani qilib berganmiz. Oq gulli. Xo'p, mana Akfa zamovlari, kalitlari hammasi Akfaning o'zidan. Topilishlari yengil holatda. 3 tadan petlilari. Xo'p, taglari akafon bo'lgan. Forschalarimiz. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, ertaroq aytaman dedim. 6 million 400 ming so'mga hamma yo'q bo'lib o'rnadi. 2 ta eshik, 3 ta forscha, bitta rom. Bular ham qaychi mexanizmda o'sha 90 gradusgacha shu holatda turaveradi. Tepadan ham, pastdan ham havo aylanadi. Xo'p, qalampir gulli oyna bular ham. Bu tomonda esa yana bitta forschamiz bo'lgan, oxirgisi. Razmerlar aytishdan chiqibdi. Bunisi 66 ga 50 bo'lgan, narigisi 76 ga 50 bo'lgan. Xo'p, shuning bilan xudo xolasa bugungi ishimiz yakunlandi. Hammaga kattakon rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kimga shunaqa eshik-romlar kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilasizlar. Ishlaringiz sifatli, garantiyali qilib, o'rnatib berish harakatini qilamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.